Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan Domplay orqali 2D variantdagi uy loyihasini 3D ko'rinishga va video formatga aylantirishni o'rganib chiqamiz. Buning uchun biz ekranimizning yuqori qismidagi AI Studio bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan AI virtual uy bo'limini tanlaymiz. Bu yerdan biz o'zimizning 2D chizmamizni yuklaymiz. Endi esa biz uni qanday uslubda ko'rmoqchi ekanligimizni tanlaymiz. Men misol uchun modern uslubini tanladim. Endi esa sun'iy intellekt natija chiqarib berishini kutamiz. Ko'rib turishingiz mumkin, bizning uy rejamiz tayyor va uni taqqoslashimiz mumkin. Keling endi uni yonma-yon taqqoslab ko'ramiz. To'liq rasmini ko'rishimiz va yuklashimiz ham mumkin. Endi esa asosiy video qismiga o'tamiz. Buning uchun video yaratish tugmasini bosamiz va bir necha soniya kutamiz. Ko'rib turishingiz mumkin, bizning video natijamiz ham tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat.